Ayol bu ona. Ona esa farzandi tasavvurida o'z halovatidan, kerak bo'lsa shirin jonidan ham kechishga qodir bo'lgan buyuk zotdir. Ammo uning buyukligi ba'zi jirkanch holatlarda o'z ahamiyatini yo'qotadi va uni eng razil kimsaga aylantirib qo'yadi. Farg'onada sodir bo'lgan voqea aynı shunday ta'rifga xos. Ona hali 3 yoshga ham to'lmagan farzandini 14 ming aqsh dollariga sotdi. Ammo u jinoyat ustida qo'lga olindi. Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida sodir bo'lgan ayanchli voqeada ona o'z jigar go'shasini pullashni maqsad qilganida uning g'araz niyati o'xshamadi. Aniqrog'i Qo'qon shahrida yashovchi fuqarolardan biri ichki ishlar organlariga ariza bilan murojaat qilib, Dang'ara tumanida istiqomat qiluvchi ayol o'zining 2020-yilda tug'ilgan qiz farzandini 14 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'layotganligini ma'lum qiladi. Holat yuzasidan Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, 2-chi mintaqaviy muvofiqlashtirish boshqarmasi, Dang'ara tumani ichki ishlar bo'limi, davlat xavfsizlik xizmati tuman bo'limi va tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida ushbu ayol Dang'ara tumani Navbahor mahallasida farzandini 14 ming AQSh dollariga sotgan vaqtida ushlanib, pullar ashyoviy dalil tariqasida olingan. Holat yuzasidan Dang'ara tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan ushbu ayolga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq qolish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Pul evaziga o'zligini yo'qotish, tirikchilik vajida inson atalmish muqaddas nomga dog' tushirgan kimsa albatta javobgar bo'ladi.